Farzandingiz jismoniy va aqliy sog'lom bo'lishini istasangiz, sport bilan shug'ullanish uchun sharoit yarating. Qaysi sport turiga berishni bilmayotgan bo'lsangiz, videoni oxirigacha ko'rishni unutmang. Agarda farzandingizni bo'yi past bo'lsa, demak, uni bo'yini cho'zilishi uchun basketbol, voleybol yoki yengil gimnastika bilan shug'ullanish uchun sharoit yarating, bo'yi o'sishiga yordam beradi. Agar farzandingiz tana vazni og'ir bo'lsa, ko'proq harakat qiladigan, terlashiga sabab bo'ladigan sport turini tanlashni unutmang. Futbol, tennis, gimnastika qizlar uchun raqs eng foydali hisoblanadi. Agarda farzandingiz aqliy rivojlanishini istasangiz, shaxmat, shashka, rassomlik, naqsh o'yish, IT programmirованияларga berishingiz mumkin. Va eng ko'p hozirgi kunda bolalarda uchrayotgan atrofdagi insonlar bilan muloqotga kirisha olmaydigan xususiyatlarni to'g'rilamoqchi bo'lsangiz, bolangizni komanda bilan, guruh bo'lib shug'ullanadigan mashqlarga bersangiz, farzandingiz boshqalar bilan til topishni, boshqalar bilan gaplashishni boshlaydi. Chunki hozirgi kunda internet rivojlanganligi, hamma o'tirib telefonda o'tirganligi hamda televizor ko'p ko'rishganligi sababli bolalarda nutqni rivojlanishi, boshqalarning tilini topishi yoki boshqalar bilan muloqotga kirishishi juda ham qiyin bo'lib qolgan. Nimaga men u bilan gaplashishim kerak? Nimaga men uning tilini topishim kerak? Nimaga men unga nimadir qilishim kerak? Menga qilinish kerak degan hislatlar ko'payib boryapti. Agar shu narsani yengishni, bolangiz til topishini istasangiz, to'garaklarni aynan komanda, ya'ni guruhli to'garaklarga bering. Bularga futbol, basketbol, raqs kiradi. Agarda komanda bo'lib ishlashni bola boshlasa, demak, atrofdagilar bilan til topishni boshlaydi. Ma'lumotlar qiziq bo'lgan bo'lsa, yaqinlaringizga yuborishni unutmang va bunday ma'lumotlardan ogoh bo'lib turish uchun obuna bo'lib qo'ying.